mana ikki arida xo'rozlar chuvchalar ekan. Mana bu yer ham chuvchalar ekan. Mana xo'roz karis xo'rozda mana. Karida bitta dalada bor ekan mana. Mana yerda ham xo'rozda bor ekan kira olmadi. Mana yana bitta xo'roz. Mana ashlar tuxumidan olish kerak. Yaponcha. Mana makyon. Mana xo'roz yana. Bittasi o'tdi. Oralarda ko'rinmayapti. Mana ringi ekan. Mana ichida ham xo'roz bor ekan mana. Chi shom bo'lib qolganligi uchun. Nima bo'lyapti? Chi shom bo'lib qolganligi uchun aldaqa bo'lyapti. Qara ko'rinyapti. Mana zo'r xo'roz mana. Normalniki.